Mana shu mashina, aka, umuman qirilmagan. E, dumalab ketgan mashina bo'lgani uchun arzonga olman u. Aka, dumalagan, lekin qirilmagan. Ha? Men xohlasangiz tekshirib ko'ring, aka. Bor. Qayerga, aka? Mashinani rulga o'tirib tekshirib ko'rmaysizmi? Man bundan oldingi videoda ham aytganman, hozir ham aytaman. Mashina kim haydashi qiziq emas menga. Man oldida o'tiraman, ammo. Biza Istanbulga ketayotgandik-ku. Ha, man chopib. Чёрт, sanga ham oldi. Ana. Серьёзно? Конечно. Samolyotda oldiga o'tirib ketaman. Oldinga samolyotda. Стоп, стоп, mana qara. Mashinamizni oldini qancha talashsak talash, lekin u samolyot ikkita лётчик bo'ladi. Qayerga o'tirasan? Jinniroqmisan sen? O'tirib olmayman. Yo'q. Mana mana. Mana. Jinnimisan? Men buni pulimga olganman. Qat kelgan, ukam? Salom alaykum. Chorsiga, aka. Ketdi. Faqat 3 gacha dondonskiy halol o'ynaymiz, oldiga o'tirishga, xo'pmi? Sen jinnimisan, men rulda o'tiribman. Kim javob beradi hozir yarim yo'lda? Ukam rulga o'tirib, man oldiga o'tiray demasligingizga. E? To'yxonada ko'rishamiz, to'yxonada. Давай. O haqqi. To'yxonaga? O kelinni oldiga o'tirmaysanmi? Orqagami? Jinni bo'lib qolsan, oldiga o'tiraman man. Oldiga Jinni kamera bo'lib qolgan. o'tiradi. Kamerachi, He? xohlasa kelinni oldida kamerachi o'tirsin, xohlasa rulda o'tirsin, farqi yo'q menga. Man Ha, oldiga menga o'tiraman. qara, тупой bo'lib qolgansan. Yar yar yarani yar yaringdan o'rgil.